Assalomu alaykum. Madad nodavlat notijorat tashkiloti xalqaro hamkorlik bo'limi amalga oshirilayotgan ishlari to'g'risida rasmiy axborot berib boramiz. Bugun biz Turkiya hamkorlik va muvofiqlashtirish agentligi, ya'ni TIKA vakillari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvimiz haqida so'z yuritmoqchimiz. Ushbu uchrashuv inson kapitalini rivojlantirish hamda huquqiy va ijtimoiy sohalarda xalqaro hamkorlikni kengaytirish yo'lida katta qadam bo'ldi. TIKA ko'p yillar davomida turli mamlakatlarga inson manfaatlariga xizmat qiluvchi barqaror taraqqiyotga qaratilgan loyihalarni amalga oshirib kelmoqda. Agentlik ta'lim, sog'liqni saqlash va ijtimoiy sohada tashabbuslari orqali davlatlar o'rtasida hamkorliklarni mustahkamlamoqda. Uchrashuvda TIKA loyihalarining asosiy yo'nalishlari inson kapitalini rivojlantirish, mutaxassislar salohiyatini oshirish hamda bilim va tajriba almashish masalalari muhokama qilindi. Ushbu tashabbusning mahalliy institutlarni qo'llab-quvvatlash va xizmatlar sifatini oshirishdagi ahamiyati qayd etildi. Shuningdek, huquqiy ongni yuksaltirish, ijtimoiy himoyaga muhtojlarga huquqiy yordam ko'rsatish va pro bono tizimini rivojlantirish bo'yicha hamkorlik imkoniyatlari ko'rib chiqildi. TIKA bilan hamkorlik doirasida mutaxassislar uchun o'quv dasturlari tashkil etish, treninglar va seminarlarni o'tkazish, tajriba almashish, tashriflarni amalga oshirish imkoniyatlari muhokama qilindi. Bu kabi tashabbuslar mahalliy kadrlar salohiyatini oshirish va zamonaviy yondashuvlarni amaliyotga tatbiq etishda muhim ahamiyatga ega ekanligi ta'kidlandi. Uchrashuvda Madad NNT mahalliy hamkor sifatida ishtirok etib, aholiga bepul yuridik yordam ko'rsatish bo'yicha mavjud tizim va imkoniyatlar haqida ma'lumot berdi. Muhokamalar yakunida tomonlar TIKA bilan hamkorlikni kengaytirish, qo'shma loyihalarni ishlab chiqish va xalqaro tajriba asosida huquqiy yordam tizimini takomillashtirishga tayyor ekanliklarini bildirdi. Bu hamkorlik aholining huquqiy himoyasiga va huquqiy madaniyatini yuksaltirishga xizmat qilishi ta'kidlandi. Xalqaro bo'limimiz faoliyati va yangi tashabbuslardan xabardor bo'lish uchun ko'rsatuvimizni kuzatib boring.